Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Mana bir necha oylardan beri siz universitet va institutlarga, o'zingiz orzu qilgan universitetlarga tayyorlanishda davom etib kelmoqdasiz. Bir necha oylar davomida siz testlar ishlab keldingiz, darsliklar, qo'llanmalar o'qib kelmoqdasiz. Ammo afsuski, hamon o'zingiz ko'zlagan niyatingizga, o'zingiz ko'zlagan natijangizga erisha olganingizcha yo'q. Bunga sabablar turlicha bo'lishi mumkin. Turli faktorlar bunga sabab bo'lishi mumkin. Ba'zi bir savollarga haqiqatan ham javob bilmaganligingiz uchun ularni topa olmaysiz testda. Ba'zilarini esa yana boshqa sabablari bor. Bila turib xato qilib qo'yasiz, shoshib qo'yasiz va boshqa sabablari bor. Bugun biz aynan mana shu ko'zga ko'rinmas kichik-kichik xatolaringizni oldini olish uchun sizga 5 dona juda ham oddiy bo'lgan maslahatlarni beramiz. Demak, ketdik. Demak, birinchi maslahatimizning nomi bu qo'rqmaslik deb nomlanadi. Hurmatli abituriyent, qo'rquv shunday narsaki, qo'rquv bu insonni o'z qobiliyatlaridan mahrum qiladigan va o'zi bilib turgan bilimlarni ham o'zidan yiroqlashtirib, uzoqlashtirib, esdan chiqarib qo'yadigan bir tuyg'udir. Qo'rqmaslik uchun esa siz haqiqiy imtihonda ham xuddi bir uyingizda yoki biror bir bog'da test yechib o'tirgandek va bu yechayotgan testingiz sizni o'qishga kirishingizni hal qilmaydigandek tutishingiz kerak. Ya'ni bu test sizni o'qishga kirishingizni hal qilmaydi deb bilishingiz kerak. Balki o'shanda qo'rquv hissi ketar va siz balki o'shanda o'zingizni qobiliyatlaringizdan to'laqonlicha foydalana bilarsiz yoki o'zingizni o'rgangan bilimlaringiz yana xotirangizga kelib, siz testni muvaffaqiyatli ishlab chiqishingizga yordam berishi mumkin. Demak, ikkinchi maslahatimizning nomi bu shoshqaloqlik qilmaslik deb nomlanadi. Shoshqaloqlik siz va bizga ma'lum bo'lganidek juda ham bu yomon illatdir. Hattoki buni muqaddas islom dinimizda ham shoshqaloqlik qilmaslikka buyurilgan. Shunday ekan, testda ham shoshqaloqlik qilmaslik kerak, imtihon jarayonida ham. Ya'ni savollarni qayta-qayta o'qib ko'rish, bir marta o'qigandan yana bir marta ikkinchi marotaba o'qib ko'rish yoki uchinchi marotaba o'qib ko'rish. Bunga misol keltiraman. Oddiy holatda xato qilib qo'yishimizga bir misol keltiraman. Savol quyidagicha bo'lishi mumkin. Bobur so'zining ma'nosini toping. Biz Bobur so'zining ma'nosini toping degan savolni o'qish asnosida uning she'r ekanligini bildik. Hattoki variantlarga qaramasdan ham she'rni qidira boshlaymiz. A varianti esa she'r, ya'ni tutuq belgisi bilan yozilgan she'r. Bor, biz darhollik bilan, zudlik bilan shoshgan holatda ana shu variantni olamiz. Lekin C yoki D varianti esa she'r, tutuq belgisiz yozilgan she'r. So'zi mavjud. Aslida javob tutuq belgisisiz yozilgan she'r edi, ya'ni hayvon nomidan olingan she'r. Yoziladigan she'r emas. Bizni shoshqaloqligimiz tufayli biz xato javob olib qo'yamiz. Yoki boshqacha misolni keltiradigan bo'lsak, bu ona tilda ko'proq uchraydi. Misol uchun, mana shu qatorda berilmagan so'zni toping. Magan, berilmagan degan so'zni biz o'qib ham o'tirmaymiz ba'zan. Va yakunida desa, noto'g'ri javobni olamiz va o'zimizning javobimizdan hayronligimizcha o'tiraveramiz. Demak, shoshqaloqlik qilmaslik kerak do'stlar. Demak, 3-chi maslahatga o'tamiz va bu maslahatni men to'xta deb nomlagan bo'lardim. Ya'ni nima uchun to'xtaymiz? Savolni o'qidik. Savolni o'qiganimizdan so'ng o'zimizga o'zimiz to'xta, shoshma. Savolni qayta ko'rib chiqishni maslahat beraman. Ya'ni misol uchun ingliz tiliga murojaat qiladigan bo'lsak, ingliz tilida to'xta deymiz savolni o'qigandan so'ng. Ya'ni bu qaysi mavzuga oid bo'lgan savol? O'zimizga o'zimiz savol beramiz. Ha, bu ma'lum bir. Bu modal fe'llar, bu zamonlar, bu reported speech yoki bu yana bir boshqa mavzuga oid bo'lgan savol ekanligi javobni topdik. Va ikkinchi pog'onasiga o'tamiz. To'xta deymiz va ana shu mavzuni topganimizdan so'ng ana shu mavzuni qayerlardan savol tushishi mumkin. Ya'ni masalan aytaylik, modal fe'llarning qayerlaridan qopqonlar bor. Qayerlardan savol tuzish mumkin. Ana shularni eslab olamiz va biz mana shularni eslagan paytimizda biz javobni topgandek bo'lamiz. Ya'ni aniq javobga yaqinlasha boramiz. Bunga misol keltiraman. Always degan present simple signal so'zi bor. Barchamizga ma'lum va bu juda ham mashhur signal so'z. Bu doim degan ma'noni bildiradi. Biz buni doim present simple signal so'zi deb bilamiz va bu present continuousda ham ba'zan qo'llanib turilishi mumkin ekanligini esdan chiqarib qo'yishimiz mumkin. Savol present continuousda bo'lishi mumkin va buni biz yodda tutishimiz kerak. Aynan qopqon shu yerdan tushadi. Misol uchun tanqid holatlarida sen doim uxlaganing uxlagan. You are always sleeping. Biz testda always'ni ko'ramiz va sleeping ekanligini hech qachon ham olmaymiz. Nima sababdan? Sabab
qopqonlarni unutib qo'yganligimiz, qayerdan savol tushishi mumkin ekanligini unutib qo'yganligimiz sabab bo'lishi mumkin. Shunday ekan, demak biz ayniqsa ingliz tilida yechuvchilari, ingliz tili varianti borlarga asosan bu maslahatimiz, o'zingiz to'xta degan savol buyruqni bering va bu qaysi mavzuga oid bo'lgan test degan savolni bering va aynan ana shu mavzuni qayerlardan test tuzish mumkin va qayerlarda qopqon bo'lishi mumkin degan savolni o'zingizga bera boshlang va siz aniq javobga yaqinlashib borasiz. Demak, 4-chi maslahatimiz juda ham muhim, doim bir qoidaga yopishib olmaslik. Biz biror bir qoidani yodlaymiz va ana shuni miyaga joylaymiz va doim testda shuni qo'llashim mumkin degan o'y xayol bilan yuramiz. Lekin ba'zan bu xato bo'lishi mumkin, ba'zan o'zimizga qarshi ishlashi mumkin. Bunga bir juda ham aniq, yaqqol misol keltiraman. I va we degan ingliz tilida olmoshlar bor. Men va biz. Bu olmoshlarga savol holatlarida biz shall'ni qo'yamiz deb o'rganganmiz. Shall. Misol uchun taklif holatlarida, taklif berganda. Bugun kinoga bormaymizmi? Shall we go to the cinema today? Bu taklif. Lekin quyidagicha test bo'lishi mumkin. Nuqta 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 berilgan va gap davom etgan. I use your pen. Please. Ayni ko'rdik va qolgan variantlarga ham qarab o'tirmasdan biz zudlik bilan shellni oldik. Lekin bu yerda gap maslahat yoki taklif emas. Bu yerda ruxsat so'rash. Variantlarda esa shell mavjud. Variantlarda esa should mavjud. Will mavjud va can ham mavjud edi. Afsuski javob bu yerda can. Yoki aytaylik can emas, may yoki aytaylik could bo'lishi ham mumkin. Demak, doim I'ga shall'ni qo'yavermaymiz. Bu noto'g'ri bo'lishi mumkin. Shunday ekan, biz savolning ma'nosiga ham e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni doim bir qoidaga yopishib olmaganimiz ma'qul. Demak, keyingi maslahatimiz bu vahimaga tushmaslik. Ya'ni siz ko'p holatlarda testlarni ochasiz va savollarni o'qishni boshlaysiz. O'qiysiz, birinchi savolni tushunmayapsiz. Ammo siz yillar davomida o'qidingiz. Tushunmayapsiz. Ikkinchi savolni o'qiysiz, tushunmayapsiz. Uchinchi savolni o'qiyapsiz, tushunmayapsiz. Ko'p holatlarda kuzatishlarim natijasida shu narsani ayta olamanki, ko'p holatlarda testlarning birinchi, ikkinchi, uchinchi savollari juda ham qiyin savollar bo'ladi. Bunda ham qandaydir bir psixologik hujum bo'lishi mumkin. Ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi savollar qiyin bo'ladi va siz tushkunlikka tushasiz va vahimaga tushasiz va oqibatda esa qolgan savollarni ham qaramay qo'yishingiz, qolgan savollarni ham tushunmasligingiz mumkin. Tushunmasligingiz mumkin. Demak, shunday ekan, agar siz nabodo birinchi, ikkinchi aytaylik, 5-chigacha, ana boring 10-chigacha bo'lgan savollarni tushunmayapsizmi? Qo'rqmang va keyingi savollarni o'qishda davom eting. Keyingi savollar nisbatan osonroq savollar bo'lishi mumkin. Nisbatan osonroq savollarning javobini topganingizda ruhan ko'tarilasiz va o'zidan o'zi siz o'rgangan bilimlar xotirangizga keladi. Shunday ekan, agar siz nabodo qiyin savolga duch kelib qolsangiz, vaqt sarflamang va keyingi savolga o'tib keting. Va so'nggi maslahatimiz. Tobora imtihonlar kuni yaqinlashmoqda. Bilaman, charchayapsiz. Bilaman, juda ham ko'p o'qiyapsiz. Bilaman, miyangiz toliqqan. Imtihon kuningiz ma'lum bo'lgandan so'ng, bir kun qolganda sizga beradigan qimmatli maslahatimiz shuki, dars qilmang bir kun oldin. Ya'ni miyaga dam bering. Miya ham charchaydi. Ana shu kuni hamma narsani unuting. Do'stlar, oila davrasida kun kechiring. Ertangi kun haqida ko'p o'ylamang, imtihon haqida ko'p o'ylamang. Hamma narsani unuting. Miyaga dam bering. Yo'qsa yana kitoblar ichiga sho'ng'ib, miyangizni toliqtirib qo'yishingiz mumkin. Yillar davomida o'rganolmagan narsangizni bir kun ichida o'rganish imkonsizdir. Imtihon natijangiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar, tushkunlikka tushmang. Hayot davom etadi. Hayot sinovlar bilan, hayot qiziqarli voqealar bilan, hayotning o'ng'ir va cho'ng'irlari bilan qiziq. Agar siz xohlagan paytda o'qishga kirib ketsangiz, sizni aytganingiz bo'laversa, balki hayot qiziq bo'lmas bo'ladi. Hayot davom etadi. Tushkunlikka tushmang va albatta talaba bo'lasiz. Va oxirgisi omad tilayman.